Salom, do'stlar. Hammaga salom, do'stlar. Men Vizrus. Bugun biz parkur qilamiz, faqat skini boshqacha, просто так boshqacha qildim. Qaysi biri yaxshi? Oldingisimidi yoki 1 yil oldingisi? 1 yil deyman. 1 yil buni bilmayman. Qani endi bu. Voy, do'stlar, birinchi sizlarga ko'rsatmam qanaqa ajab ilojsiz parkurligini. Unda ko'ringlar. Hop. Olgan do'stlar, unda ko'rib oldilaring. Endi esa boshlaymiz. Lekin buni 1 soatdan ham ko'p qurdim. 1 soatmi yoki 1 soat oldin. Lekin buni qurishga ancha muncha vaqtim juda ko'p oldi. Hatto ko'ryapsizlar, do'stlar. O'zim hattoki labirintlarni qurdim. Labirint eng qiyin qurolmaydigan narsa bu labirint. Labirint ajabli. Sen deb qoldi. Do'stlar, tezroq 110 ta bo'laylik. Iltimos, obuna bo'linglar. Nega obuna bo'lmaysizlar? Har yaxshi videolar chiqaraman. Nimaga lekin obuna bo'lmaysizlar? Ah, do'stlar. Mana shunday va mana shunday buni yopib qo'yamiz. Do'stlar, buni ikkinchi qismida ikkinchi qismi chiqishi uchun what's this? What's this? What is this? What is this? Shu unda, do'stlar, ovozni pastlatib qo'y. Mana bu deb nima SMSlar yoqmayapti. Bu yonimdagi vizirimiz Upada yaxshiga xudo aytdi. Hey. Chacha. Opada. Ikkinchi qismida yana o'tib ko'p qilaman, do'stlar. Ungacha obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Nechta likedan keyin desa, yo'q! Checkpoint qo'yibman. Voy bo'l. Hoppana, do'stlar, yana chiqib qoldik va yer blok qo'yib. Voy, bro, mana shunisidan ham o'tish yomon qiyin. Azobda, do'stlar. Eng azobi hali bu emas. Yo, bu ham azob. Menimcha bir xil. So, what the fuck? Yo! Yo, do'stlar, mana ham chiqib oldik. Nechasida bo'lib qoladi, lekin o'tuvdimda, do'stlar. Mayli, yana boshqa marta urinib ko'ramiz. Yaxshi, ana endi o'tdim. Endi esa mana bu oq oddiy bloklar nima desalar, mana sehrli hozir mana shu yerga, mana bu o'rtasiga tushishimiz kerak, do'stlar. Mana shunday qilib bitta blok qo'yib, bitta yaxshi. Faqat oxirgi qoldi. Mayli, unda bularni solamiz. Va endi esa keyingisi oppada u nima bo'ldi? Shuncha qo'ygan. What? Ye? Yo, what? Yo, mayli, do'stlar, hozir sizlarga ko'rsataman boshqa qo'yib. Hozir yaxshi. Oppa, mana, do'stlar, bittasini olib olamizda shunga qo'yib. Yo. Nima bo'lyapti kreativ rejimida? Voy, voy. What? Shu, do'stlar, endi esa mana shuni olib, mana bu yerga qo'yib, exit. Ух ты. Shu senga kerak emas. Bola qo'y birinchiga. Endi esa oh my god, mana shu ham o'tayam. Qiyin. Ay, do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Mana shu joydan, oppa, yaxshi. Yaxshi, do'stlar, o'tayapmiz. Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi, o'zimiz gapirmayapmiz. Yaxshi, eng oxirgisi. Yaxshi, do'stlar. Qanunda yo. Do'stlar, yaxshi. Yo, o o o o o. E? E? What? What? Endi men bunga qanday tushaman? Slime block. Voy, ulish esimdan chiqdi. Hoppa, mana. Qani. Uy! Ay, mayli, do'stlar, yana boshqatdan chiqamiz. Oppa, oppana, oppana va oppana. Nima qilay? Bitta. Bam! Oppa! Bam! Nimalar deyapti aniga? What's this? What the fuck? Блин, ha, o'zim chiq. Mana, do'stlar. Va nihoyat. Va nihoyat, va nihoyat. Qani, javob bitta. Uf, yana vatanda o'xshamadi ya, do'stlar. Nima qilasiz? Unda bularni ko'rib qo'yamiz. Yo'q. Ya berib, ya. Men sal-pal jichchasi esimda qolgan. Faqat shu yo'lda edi deb o'ylayman, do'stlar. Hozir qani, oy, iya. Yaxshi. Bu sal vaqtni oladi. Aytdim-ku, do'stlar, sal vaqtni oladi. Va vaqtni ham olmadi. Shu easy. Oh my God. Voy, mana shuni ko'rishga ham ko'rgim ham kelmaydi. Yana bitta xato blokmi? Nimalar bu? Nimasi bu, do'stlar? Shunaqa ham xato qo'ydimi? Qo'ydimmi? Qarab turinglar. Qo'y. Qara, nimaga? Qani, qani, sekin tushib. Mana shu hech bo'lmasa bitta donani. Huh, do'stlar, mana bu yerdan, mana bundan bitta olib turdim. Oh, yaxshi. Qanaqa yaxshi paxshi, do'stlar. Bunaqadan o'tolmayman, to'g'risi yomon qurganimga afsuslanaman. Mana shu yomon yo'q bitta. Давайте, opa, what the, do'stlar, shunaqa ham qiyin bo'ladimi? Kimdir mana shundan o'ta oladimi, do'stlar? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ilojisiz deb do'stlar. Uf, va nihoyat deyman. Qanaqa va nihoyat? Hali ancha-ku. Yo'q, bro. Voy, Bobomurod a. Voy, Bobomurod. Bittasidan tushib ketdim desa, ikkinchisidan ham tushib ketaveradi. E, Bobomurod, nima qilib qo'yding deydimi? Bobomurod menda yo'q. TB. Do'stlar, mana shu irq yo'qmidi? To'g'risi, kimdir mana shunaqa zo'r o'yna oladimi? Yo'q, mendaqa emas, mendan zo'r o'yna oladimi? Kommentariyaga yozib qolinglar. Faqat men Minecraft ekan emasman, do'stlar, aniq. Mana shu azob, kimdir mana shuni o'ta olganmi, do'stlar? Minecraft uzb, u ham zo'rg'a o'tgan. Minecraft uzb. U ham zo'rg'a o'tgan shunaqadan. Men ilojisiz, men bittasidan ham. Voho, do'stlar, hali ancha bu. Bu tepaga yurganda tepaga chiqib ketgan. Men mana shuni eng azobi deb aytaman, do'stlar. Buni birinchi o'rin qiyiniga qo'yaman. Chunki hattoki labirintdan ham qiyin. Labirintlardan ikkinchi o'rinmi? Menimcha bir shekilli, bilmayman-da nechinchi o'rinligini. Mendan kuchli Minecrafterlar bormi? Kommentariyaga yozib qolinglar. Oh my God, oh my God, oh my, yo, oh. Oh, what the, mashina o'tamanmi? Bari. Ye, yo'q. Oxirida qiziqarli narsalar qolib ketadi. Mayli, boshqacha narsalar ham bor hali. E, Bobomurod, buni qanday o'tkazsin? Bobomurod kim o'zi? Men bilmayman. Men kimligini bilmayman. Bobomurod deyveramanmi? Bitta youtuberdan o'rganib oldim. Nimaga urgandim o'zi? Menga nimaga kerak? Bobos. Bombomro. Yo, what the, og'zimga nima bo'ldi, do'stlar? Серьезно, og'zimga nima bo'ldi? Yo, what the, bundan qanday o'taman men? 100 yil urinsam ham o'tolmayman. Pashada so'kib yubormay. Biz so'kiladigan baba. So'kiladigan bola baba. Hech qachon so'kmayman. Конечно. Yaxshi bola bo'laman deb aytadi. Men ham uf, do'stlar, hozir mana shunday deyman. A, всё, a deb qo'ydim. O'zi kim bor o'zi? Nimaga a deb qo'ydim? What the, yo, do'stlar, ilojisiz ekan, mayli, do'stlar, jichchasidan o'taman. Серьезно, do'stlar, kelinglar. Qilaylik. Oddiy o'taylik. Mana shunday bloklar qo'yib. Va, ana, mana shunday bo'ladi ekan. Mana shunday qilib, mana bitta. Mana senga. Voy, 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 voy. Uxti. Yaxshi, Bobomurod. Do'stlar, Bobomurod nimaga debman? Kommentariyaga yozib qoldiring. To'g'risicha, ana shu so'zni necha marta aytdim, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Unaqa nimaga aytgandim emas. Necha marta aytgandim. Vata. Necha marta aytdim Bobomurod deb. Kommentariyaga go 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 go. Yaxshi, videoni topib tursam yaxshiroq bo'lardi. Do'stlar, mana kreativni o'chib qoldim, endi esa survolga. Ana, всё. Hop. Shu. O, opala, opala. Всё. What the? Shake bro. Do'stlar, mana o'zim ham blok qo'yib zo'rg'a chiqdim. Bundan o'tish sal qiyinroq. Uf, do'stlar, sal qoldi. Yaxshi. Va. What? Che. Всё. Oh my God. Uf. No way. Omad. Кровать spawn ham qo'ymabman. Oh my God, do'stlar. Mana spawn point ham qo'yib oldik. Mana shu bo'lsa, mana shu kim? Mana shu. Mana shu. Mana shu. Mana shu. Yaxshi, qani o'laman. O'lsam qayta spawn bo'laman. Qani spawn point? What the? Короче, do'stlar, biz yutdik. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. O'tib oldik. 3 marta urindik. 3 urinishda yutdik, do'stlar. To'rma nechta urindim bilmayman. No, obuna kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Video tugadi. Yeah.